tadbirlar ham bo'lyapti. Asosiy maqsad tashvish yoshlarda shunaqa salbiy yoki hizbiy shunga degan aholidan ushlab qolish. Asosiy mana shu maqsad sari xalq uskunalarini qo'llab shu tomonga harakat bo'lyapti. Bu yo'lda sizga haqiqatda xizmatingiz katta, istiqbol qilamiz. Juda biz vodiyga yuramiz, vodiyda yashaymiz. Vodiyda o'zida ham sizga ancha muncha muxlislaringiz ko'p. Lekin ba'zi bir ahli ilmlarimiz bor, ba'zi ahli ilmlar bor. O'sha ahli ilmlardan shu Abror domla to'g'risida deganda juda debisantlik bilan ochiqcha kamsitmasa-da e'tibordan unaqa e'tiborga arziydigan odam emas degan ma'noda javob beradiganlar bor-da. Keyin misol uchun mana hozirgi kechagina o'zim bitta post qo'ydim Sodiq Samarqandiy bilan Abdulloh nima Yusuf Davronni rasmini qo'yib, bu ikkovini bitta idora ishlatyapti. Do'pisi ham endi haliga bir ozgina hali mutolaa aralashtirib suhbatdan keyin do'ppi ham stol ustida qoldi. Chunki do'ppi ham ikkovini bir xilda men bir studiyadagi do'ppi. Shuni qo'yganimdan keyin o'sha bitta ikkita domlalarni esiga hali birodarlik, uquvat, ahli ilmga chiroyli munosabatda bo'lish, bu ummatni bunaqa yo'l bilan birlashtirib bo'lmasligi to'g'risidagi temalar esiga tushib ketib, bitta ikkita nimalarni yozib yubordi menga, mavizalarni. Bu xuddi shu sizga nisbatan ham bo'ladi-da. Misol uchun men demoqchimanki, mana biz hozir bu yerda deyarli vodiyda 3-ta viloyatidan o'tiribsiz. Haqni gapirgan odamni kim bo'lishidan qat'iy nazar, do'ppi kiyib yuramanmi, yalang boshi yuramanmi, kim bo'lishidan qat'iy nazar o'sha haqini ko'tarib olib chiqib yonida birga turishimiz kerak. Masalan, meni ham o'zimga yarasha 4-ta 5-ta bo'lsa ham muxlisim bor. Bu kishiniki ham bor, bu kishiniki ham bor. Sizni ko'rib turib, suhbatlaringizni eshitib turib, shu domladan bir so'rab qo'yay deydigan darajadagi odamlar bor-ku hali. Yo'q, eshitib bo'lmaydi desa, shu bilan qatib ketaveradi. Yo'q, eshitish kerak, to'g'ri gapni gapiryapti desa, keyin yana ham mahkam bog'lanadi-da, shu bilan biz birlashamiz, ummat birlashamiz. Yaqinda mana shu Toshkentda o'zimizni madrasada birga o'qigan o'rtoqlar bilan bir joyga bordik. O'tirishgan, yig'ilishib. O'qishga keldi ekan, nima maqsad o'qitish degan savol bo'ldi. Maqsad shu temada ketyapti desam, sizlar ummatni bo'lmanglar dedi bittasi. Sen salafiysan, sen hizbiysan deb ummatni bo'lmanglar. Ummat bunda bo'linadi. Yosh katta odam indaganimiz yo'q o'sha joyda. Keyin majlis ham buzilmasin dedik. Kulib-kulib hazilga yo'q qo'ydik-ku. Shunaqa nimadagi nima deydi? Shunaqa holatdagi ahli ilmlarimiz yo'g'amasdan chiqdi. Ularda ham ko'zini ochish kerak. Mana hali siz Andijonga bordingiz, katta domlalar bilan birga rasmlarga tushdingiz. Shunga o'xshagan ishlarni biz ham qilishimiz kerak, ko'paytirishimiz kerak. O'shanda ummat bilan. Ummat bo'lsa haqiqatda bo'layotganlar ular. Sen mushriksan, sen quburiysan, sen ulsan, busan deb haqiqiy tom ma'noda bo'layotganlar ular o'zi. Endi buni aytib gapirsak, biz ummatni bo'luvchi bo'lib haligi uquvatni e'tiborga olmaydigan o'rtadagi bir jamiyatni tafriqa qiluvchilarga aylanib qolyapmiz. O'zi shu yonimizda o'zi uzun salafiy emas o'zi. Lekin qon tushirib qo'yyapti. Qandaydir bir alamzadiylar, alamzadaliklari bordir ularda. Yoki bo'lmasam yetarlicha e'tibor berilmayotgandir ularga. Mana shu sabab bo'lishi ham mumkin. O'shlarga biz xolislikni berishimiz kerakmi deyman-da. To'g'ri mulohaza qilyapsiz. O'zi bir ma'noda shu e'tiborga arzimaydigan degan gaplarda jon bor. E'tibor bizmas. Masalan, meni e'tiborga olinglar. Meni bo'yim yaxshigina desam g'alati u. Bo'lmaydi. E'tiborga molik tomon men emas. O'shaning uchun do'ppi kiymayapti bu desa aytaman, meni e'tiborga olmadingmi? Meni vaziyatim shu, men bir joyga bir biznes ishim bilan kiraman, do'ppi bilan kirmayman o'tkaman. Bir rasmiy ishga kiraman, o'tga do'ppi kirmayman. Imom emasman men. Imom bo'lganda salla bilan yuraman, misol uchun.
Doğru mu? Sarda bir namaz okuyayım mı? Misal için. Onun faziletini bilemem. Baş kıyımının faziletini benden sonra. Beni özümge karab, ne kadar demeyin. Çünkü ben özümünü daim etibarlı şahs demeyim ben. Şunun için toktamayım ben. Eğer özümünü etibarlı şahs degenim deydi, benim tankıtkı gelirlerini evazige iş toktatışım gerekirdi. Yoki maqtaganlarni evaziga osmonga uchib ketishim kerak edi. Kerak emas, ikkalasi ham kerak emas narsa. Shaxs biz emas. O'sha gap to'g'ri. O'sha ustoz rahmat alohida to'g'ri aytibdilar. Lekin odob haqida, axloq haqida aytilganda ular bizni masalan bir jamoa yig'ilib olib, o'zini ichida bizni kitob yuklangan eshak deyapti. Va shuni ko'p qaytartirishyapti sun'iy ravishda. Buni qaytarayotganlarning deyarli 90% troll. Yuzini ko'rsata olmaydi. Qolgan 10% yuzma-yuz kela olmaydi. Men Dubayda 10 kun yurdim. Shu yerda baqir chaqir qilayotganlarning bir qanchasi Dubayda men kelsang undoq qilib yuboraman dedi. Kutdimmi? Qatta turganlarimni ko'rsatdim. Birortasi kela olgani yo'q. Unaqa duh yo'q ularda. Fakat o'sha bekinib olib shu gapni gapirishyapti. Eshak deyapti. Kitob yuklangan eshak deyapti. Kecha aniga anaqa nima aytdim. Oldingi suhbatda ham. Parpiyev. Parpiyev o'sha meni yoki imomlarni eshak, kitob yuklangan eshak deganlarni jamoasiga qo'shilib olib, meni Turkiyaga borganimni, kirmaganimni, qaytib kelganimni misol qilib eshak chegaradan o'ta olmaydi deb karikatura qilib qo'ydi. Kechagi suhbatni eshitgan ya'ni abetiga pul bergan odamni o'sha pulini oqlashligi kerakligini his qilgan. Endi shunaqa men ularga ilmiy ma'noda aytayapman. Ular sizni bizni nima deyapti? Kitob yuklangan eshak deyapti. Endi ularni bu gaplariga hech kim odob haqida "O musulmon, sen kofir" deyotgani yo'q hech kim seni. Seni musulmon birodarim deyapti. Sodiq Samarqandiy Hafizahulloh deb gapirganman boshidan. Haqorat qilganim yo'q. Fazliddinga aytdim o'ziga. Alloh muhofaza qilsin. Qancha chiroyli gap gapirdik. Ular bizni nima deyapti? Dajjol deyapti. Kim bo'lyapti? Ular bo'lyapti. Bu aytgan odam musulmon. Siz aytayotgan va biz ichimizda odamlar ham musulmonlar. Lekin taktika nifoq. Munofiqlik taktikasi. Men u odamlar munofiq demayman. Munofiqlar shu taktikani qilgan. Qur'oni Karimda Tag'obun surasi bo'lsa kerak. Payg'ambar alayhissalotu vassalom Bani Qurayzani yoki Bani Nazirni qamal qilganlarida ular qal'a juda mustahkam, kirib bo'lmaydi. Qamal ichkarida hamma beva-chevasi, hamma narsasi bor. Shunda Alloh taolo Payg'ambar alayhissalomga nima dedi? Xurmolarni kesing dedi. Tashqarida shunaqa xurmolar bor edi. Xurmo kesilsa yahudiylarning daromadi uxlaydi. Ular keyingi avlod yasha olmaydi. Kesishni boshlaganlaridan keyin ular to'xtadi, Rasululloh to'xtatdilar. Ular chiqdi, keyin qolgan ish bo'ldi. Shunda munofiqlar nima degan? Munofiqlar aytganki, bu qanaqa payg'ambar degan. Payg'ambar bo'lib turib bog'iroqlarni kesadimi degan. Qarang, odob, axloq haqida payg'ambar alayhissalotu vasallamga aql o'rgatishyapti. Yahudiylarga qarshi keskin hujumda bog'ni kesishlik odobdan emas o'zi ko'rinishida. Lekin Rasululloh bu ishni qilyaptilar. Qilganlarida o'zlaridan qildilarmi? Yo'q, vahiy bilan qildilar. Qur'on nima dedi? Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi'idnillah وَلْيُخْزِيَ الْفَاسِقِينَ dedi. Bu hurma lina hurmasıdır. Lina hurmasını keskeningiz ham, kesmeganingiz ham Allah'ın izni bilen buldu. Allah'ın izni ne mi buladı? Vahiy buladı. Allah ruhsat verdi. Kesin dedi, toktayın dedi, kesmeyin dedi. İzin vahiy mi? Vahiy. Bundan közlengen maksat fasıklarını harlaş. Allah'ın izni bilen buldu. O şende münafıklar bu peygamber bulup durup shuna deydimi? Payg'ambar bo'lib turib bog'irog'ini kesadimi? Dedi. Mana shu uslub taktika. Sizni oldin uradi. Abdulla Qorakani gapi boradi. Qoraka aytardi. Bizni dedi urib hamma yo'g'imizni pachaq chiqarib, endi bir sal kuchga to'lib qaytib endi uni yoqasidan ushlasak
Müslüman adam rahimli buluş gerek deydi deydi. Şunda ayting rahimliliğini sizge qo'yib qo'ydim. To'g'ri gap. Qoraqa haqida har xil gap so'z bordi, lekin bu gap to'g'ri gap. U ham hayotda shu narsani ko'rgan. Oldin haqorat qilaversa, suyqas qilsa, musulmon va Moskvada 200 ta imomni o'ldirdi-ya shular. 200 ta imomni suyqas qilib o'ldirishdi. Ahli sunna val jamoadan bir ortasini ko'rdingizmi salafilarni borib o'ldirayotganini? Ko'rmaysiz. Bu xatar bu. Alloh asrasin, o'sha gapni gapirgan domlani oilasidan salafi chiqib qolsa, keyin o'sha og'riqni keyin sezadi. Bir odam siz yegan kaltakni siz yegan joydan yemaguncha sizni og'rig'ingizni sezmaydi. O'shani oilasidan chiqmasin u. Mana shunaqa bee'tibor bo'lgan odamlarni o'zidan chiqib qolsa muammo keyin yechib bo'lmaydigan bo'lib qoladi. Keyin alam qiladi unga. Bizni masalan qilayotgan ishimizni men baholashlik menga emas. Ya'ni bu qabul bo'layaptimi yo'qmi bilmaymiz unisini. Umid qilamiz Alloh qabul qilsin. Xavf qilamiz bundan javobgarlikdan. Lekin odamlarning maqtovi yoki yomonlashidan tashqari biz hiç yok ahli bid'atga qarshi safta ekanligimizni ko'rsatishimiz kerak. Dalili bor buni. Qilayotgan ishimizdan dalilimiz keltirmasa hech kim ergashmasin. Doim aytyapmiz. Dalilimiz bor. Alloh taolo ahli bid'atga qarshi turishlikni payg'ambar alayhissalomning zaboni muboraklari bilan buyurdi. Muhdisga joy berish mumkin emas dedi. Unga kulib qaraganga Allohning la'nati bo'ladi dedi. Allohning la'nati bo'ladi. Unga tarafkashlik bo'lgan shirik dedi. Buni mafhumu muxolifa degan matn bor. Demak, nima qilinadi? Unga qarshiga joy beriladi. Uni qarshisiga yordamchi bo'linadi. Hech yo'q, uning qarshisida safta turiladi. Hech yo'q.